Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan hayotimizda, xususan yangi yil bayramlarimizda juda ham keng qo'llaniladigan uylarimizni hamda archalarimizni bezatadigan yangi yil chiroqlarini, asosini tashkil qiluvchi RGB svetli diodlarini ishlash prinsipini hamda uni Arduino mikrokontroller orqali qanday qilib boshqarishni o'rganamiz. Buning uchun bizga kerakli bo'ladi RGB svetli diodi. Ko'rib turganingizdek, RGB svetli diodda 4 ta oyoq bor. Oddiy svetli diodlarda esa 2 ta oyoq bo'ladi. Xo'p, sababi 4 ta oyoq bo'lganligi sababli bittasi 5 volt, ya'ni pitaniya uchun, qolganlari esa 3 ta rangga, ya'ni qizil, yashil, ko'k ranglarga javob beradi. Tabiatda ham boshqa ranglar mana shu ranglar qorishmasidan vujudga keladi. Xo'p, ulayman. Arduino'ga ulashni boshlayman. Xo'p. Uzun oyog'iga, yani mana, uzun oyog'iga 5 voltni ulayman. Mana ko'rib turganingizdek 5 volt ko'ladim. Ve qolganlariga ise Arduino'nun Arduino mikrokontrollerining shim oyoqlari, ya'ni kuchlanishi o'zgaruvchan bo'lgan oyoqlariga ulab chiqaman. Birinchisini 3-chi oyog'i, ikkinchisini 5-chi oyog'iga ve qolganini 7-chi oyog'iga ulayman. Hamda Arduino dasturida kerakli kodni yozib chiqaman. Ve Arduino mikrokontrollerga yükleyman. Mana ko'rib turganimizdek 7 xil rang chiqmoqda. Agarda bu video sizga yoqqan hamda undan nimandir o'rgangan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Like bosing hamda bundan da qiziqarli videolarni tomosha qilish hamda undan nimandir o'rganish uchun obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan Narzullayev Avazjon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.